Patentsiometr bilan servoni bog'lash. Ya'ni servo motor nima? Servo motor bizda nimamiz bor? Qo'limiz bor, harakatlanadi, mana bunda buriladi. Mana siz bilan patentsiometr ulanish sxemasini ko'rib oldik. Biz siz bilan mana patentsiometr, servon ulanish sxemasini ko'rib oldik. Endi biz nima kerak? Dasturiy qismi, programma qismi. Ketdik bo'lmasa siz bilan buni programma qismini ko'rib olamiz. Assalomu alaykum hurmatli Transformers Education kanali kuzatuvchilari va hamda texnika texnologiyaga qiziquvchi yoshlar. Bugun siz bilan video darsligimda ko'rishib turganimdan bog'oyatda xursandman. Mana bugun siz bilan video darsligimizda ya'ni patentsiometr bilan servoni bog'lash. Ya'ni servo motor nima? Mana bu servo motor. Servo motor bizda nimamiz bor? Qo'limiz bor, harakatlanadi, mana bunda buriladi. Qo'llarimiz harakatlanadi, bo'ynimiz buriladi. Demak, bu robotlarning nimasi desak bo'ladi? Oshiq-moshig'i desak ham bo'ladi. Ya'ni nomi S'ga 90, ya'ni 0 dan 180 gradusgacha harakatlana oladi. Mana servo motorimizdan 3 tasini chiqqan, ya'ni jigarrang minus, ya'ni jendi oyoqcha, qizil 5 volt, sariq pin oyoqchalar, ya'ni Arduino'miz 2.13 gacha bo'lgan oyoqchalar va hamda biz ya'ni servo bilan patentsiometrimizdan nechta oyoqcha chiqqan? 3 ta. 3 ta oyoqcha chiqqan. 5 volt jendi A0 dan ya'ni A5 gacha oyoqchamiz analog signal. Bizga kerak Arduino, magnit plata va mana bunaqa o'tkazgich simlar, papa simlar kerak bo'ladi. Mana biz siz bilan hozir buni ulanish sxemasini ko'rib o'tamiz. Patentsiometrni chap oyoqchasiga, ya'ni jendi oyoqchani ulaymiz. Mana o'ng oyoqchasiga 5 volt, ya'ni 5 volt oyoqchani ulab olamiz. Mana Arduino'mizda 5 voltni. O'rtada oyoqchasiga A0 dan A5 gacha oyoqchasiga ulab olsam, men A0 ga ulab olaman. Ixtiyorisiz A0 dan A5 gacha bitta oyoqcha ulab olsangiz, analog, ya'ni analog oyoqchalar. Uchinchi oyoqchasiga ulab olamiz. Ya'ni uchinchi oyoqchasi qaysi oyoqcha bizga? Jendi oyoqchamiz. Mana jendi. Mana siz bilan patentsiometr ulanish sxemasini ko'rib oldik. Endi biz nima kerak? Servo motorimizda ulanish sxemasini ko'rib olamiz. Mana sariq oyoqchasi qaysi oyoqcha? Pin oyoqcha, ya'ni 2 dan 13 gacha oyoqchalar. Digital oyoqchalar. Mana raqamni yoqib oldik. Ikkinchisi qaysi oyoqcha? O'rtada 5 volt. Mana 5 voltga ulab olamiz. 5 voltni biz ixtiyoriy patentsiometr 5 voltini olsak ham bo'ladi. Mana patentsiometr ulab oldik va shuncha oyoqcha JND. Istasangiz siz Arduino JND'sidan olishingiz mumkin, xohlasangiz patentsiometr JND'si. Men Arduino JND'sidan olaman. Biz siz bilan mana patentsiometr, servon ulanish sxemasini ko'rib oldik. Endi biz nima kerak? Bu bilan kompyuter bilan Arduino'ni bog'lab olamiz. Mana Arduino'ni bog'lab oldik. Mana do'stlar, biz siz bilan ulanish sxemasini ko'rib oldik. Eng asosiy qismi, nima qismi kerak bizga? Dasturiy qismi, programma qismi. Ketdik bo'lmasa siz bilan buni programma qismini ko'rib olamiz. Mana Arduino platformasiga kirib olamiz. Do'stlar, azizlar, o'ynamizda void to void loop qismi bor. Biz servo motor ishlatishimiz uchun nima qilamiz? Biblioteka chaqirib olamiz. Ya'ni sketchga kiramiz. Sketchga kirib, подключение библиотеки. Nima bizdagi servo motor, mana servo chaqirib oldik. Bunga servo nom kiritamiz. Servo bitta nom kiritib olaman, misol uchun A nom ostiga nom kiritib olaman. Endi biz aziz do'stlar, dunyo xaritasi bor, to'g'rimi? Karta. O'sha misol uchun dunyo juda ham katta, oddiygina uni nima? Kartaga oddiygina varaqqa sig'maydi, to'g'rimi? O'shani sig'dirish uchun nima qilamiz biz? Masshtablaymiz. Ya'ni bizga masshtablash uchun map, xarita kerak bo'ladi. Biz uning uchun end o'zgartirish kiritib olamiz. End o'zgartirish kiritib olamiz. Endga bitta nom kiritamiz. B nom kiritamiz, nuqtali vergul. Endi Arduino bilan kompyuterni bog'lab olish uchun Ushbu uladik. Endi monitor port bilan Arduino bog'lab olish uchun serial nuqta begin ma'lumot almashtirish 9600 standart. Endi servoni tanishtiramiz. Servo nima nom kiritgan? A nom. A nuqtali vergul. Attach pause ochamiz.
Qaysi yoqqa ulaganmiz? Arduino 2 ga ulab olganmiz digital raqamli yoqlarga. Mana sizlar. Biz void set qismini tanishtirib oldik. Endi void loop qismini tanishtira olamiz. Bir nomni ostiga kiritganman, ya'ni map qavs ochaman. Ya'ni patentsiometr ishlanishi qanday? Analog red qavs ochaman. Qaysi yoqqa ulaganman men? A0 dan A5 gacha. Men A0 oyoqchaga ulab oldik. A0 A katta harf bilan virgul. Patentsiometr ishlanishi qancha? 0 dan 1023 gacha signal jo'natadi. Ya'ni 1024 ta signal. Men minimali 0, maksimali 1024. Ya'ni siz ham ko'rgansiz dunyo kartalarida. Dunyoni maydonni oladi va minimali 0 dan o'shancha maydonga ola oladi. Demak, misol uchun O'zbekiston maydoni bor. Toshkent, Andijon, Sirdaryoda nima masshtablar bo'lib olgan. To'g'rimi? Bizlar ham o'shanda masshtablab olamiz. Servomiz 0 dan 180 gacha. Men 0 dan to 180 gacha ishlatib olaman. Nuqtali virgul. Qavs yopamiz. Mana monitor port ko'rish uchun serial nuqta print yoki println. Men ma'lumotlarimni ustun-ustida chiqsin deb printlndan foydalanamiz. Siz xohlasangiz print yoki printlndan foydalansangiz ham bo'ladi. Endi servo a nuqta write nima? Endi patentsiometrimiz o'zgarish uchun nima? Bunga servoga son kiritish 0,180. Endi bunga biz bir nom o'zgaruvchidagi kirita olamiz, ya'ni 0 dan 180 gacha harakatlanish uchun. Aziz do'stlar, mana biz dastur qismini ko'rib oldik. Buni endi biz tanishtirib olamiz. Instrumentga kiramiz. Platamiz Arduino Leonardo, portimiz COM24. Buni biz hozir загрузка qilib olamiz. Saqlanib. Mana dasturimiz загрузка bo'ldi. Monitor portga monitor portga kiramiz. Servo mana qanchagacha harakatlansin dedik? Mana 0 dan, aziz do'stlar, mana servomiz. Mana 0 dan qanchaga harakatlanyapti? Mana 5 gradus, 8 gradus, 10 gradus, 13 gradus, 15 gradusgacha harakatlanyapti. Mana aziz do'stlar, 90 gradusgacha ham harakatlandi servomiz. 90 oshib boryapti mana qiymat. 100 gradus, mana 161, 150, 160 gacha ixtiyoriy gradus bera olamiz mana patentsiometr bilan biz kerakli tomonga. Mana servoni qaytarib, mana do'stlar, servoni ixtiyorisiz mana bu mapga ixtiyor men 180 kiritganman, siz misol uchun 120 gradus ham kirgizsangiz bo'ladi. Mana 120 kirgizib ko'ramiz. Qani загрузка qilamiz. Mana do'stlar, dasturimiz загрузка bo'ldi. Monitor portga kiramiz. Mana servomiz qancha? Mana 0 ga qaytarib olamiz. 0 dan qanchagacha harakatlanib? 120 ga kirganmiz. Mana bundan aziz do'stlar 120 dan oshmayapti. O'zi nima signal 1023 gacha signal jo'natadi. Ya'ni o'shanga signal jo'natmayapti. Endi obora mana qaytaryapmiz patentsiometrda bilan. Robotlarni ixtiyori biz nima qilsak bo'ladi buni? Patentsiometr bilan boshqarsak bo'lar ekan. Aziz do'stlar, mana bugun video darsimiz o'z nihoyasiga yetdi. Keyingi video darsimizda ko'rishguncha xayr, aziz do'stlar. Biz birgalikda yurtimizda texnika va texnologiyani rivojlantiramiz.